بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy dam murakkabgacha kanalining a'zolari, sizlar bilan birgalikda Al Arabiyatu Baynada kitobining ikkinchi A qismidan davom etadigan darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Avvalgi darsda biz Zaynab va Maryam matnining audiosini qo'yib berganmiz. Endi mana shu matnning to'liq tarjimasi va qoidalari bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Zaynabu va Maryamu sadiqatani. Tatashabahani fi ashya'a kathiratin. فهما تسكنان في حي واحد وتدرسان في جامعة واحدة ولكنهما تختلفان في أمر آخر. صديقتان بو إكليكسان دوغانا ديغانا صديقتان دوغانا صديقتان زينب ومريم إكتبوا ديغانا يوچون إكليكسان ديغانا يبتي إكي دوغانا تتشبهان أخششد o'zasi tashabaha o'xshamoq, tatashabahani ikkilik sonda kelmoqda. Ashyaun narsalar, kathiratin ko'p. Nega bu muannas birlikda keldi desangiz, sababi ashyaun ko'plikda g'ayri aql ismlarning ko'plik shakliga muannas birlik shakl sifat ishlatilishi kerak. Fahuma fa bu yerda rabitatu javobi shart bog'lovchi bu. Fa bog'lovchi. Huma ikkilikni bildiruvchi olmosh. Taskunani yashashadi. Fida hayyin tuman vahidin bir. Va tadrusani ta'lim olishadi. Fi jami'atin universitetda vahidatin bitta. Va lakinna huma lakinna lekin huma ikkisini bildiryapti. Tahtalifani farq qilmoq, ikkalasi farq qiladi, ikkilik sonda bu ham fi da amrin axir boshqa masalalarda. Zaynab va Maryam dugonalar. Ko'plab narsalarda o'xshashdirlar. Ular bir tumanda yashashadi, bir universitetda o'qishadi, lekin boshqa tomondan farq qilishadi. Agar mabodo qoidasi haqida gap ketadigan bo'lsa, aytasiz Zaynab va Maryam. Qoidasiga to'xtalmaymiz, qoidasi alohida mavzu, juda katta mavzu. Chalib ketishimiz mumkin. Biz hozircha matnni tarjimasi va ma'nosini qila olsak bo'ldi. Fa Zaynabu nahifatun jiddan va Maryamu saminatun jiddan. Nahifatun azgan, saminatun simin, simis. Zaynab juda ham ozg'in, Maryam juda ham semiz. Turidu Zaynabu an takuna saminatan walakinnaha la tastati'a. Va turidu Maryamu an takuna nahifatan walakinnaha la tastati'a. Saminatan. Xo'p, turidu xohlamoq Zaynab. Zaynab takunu bo'lishni, saminatan semiz bo'lishni va lakinnaha lekin u la mayde, ya'ni o'zbek tilida inkor yuklamasi beradi. Tastati yo qila olmaydi. Nahifatan ozish, lekin hala tasiha. Xo'p, Zaynab semiz bo'lishni xohlashadi, lekin epla olmaydi. Maryam esa ozg'in bo'lishni xohlaydi, lekin u ham epla olmaydi. زينب تفكر كثيرا في هذه المشكلة ماذا تفعل وزنها الآن 55 كيلا كيف تزيد وزنها زينب اسم تفكر أوليدي يعني قصب الله ينسو تمولي مثلا أفكر ديسينس من أوليمن نمال أوليمن في بسا أفكر في ديان دا أوليمق يوق نا أوليمق بولادي tufakkiru kathiran ko'p o'ylaydi fi da fi ni hadhihi mushkilati bu muammoni ko'p o'ylaydi Zaynab madha taf'al nima qiladi u vaznu hal an 55 kilan
55 ellik, ya'ni 55 kaylan kilogram. Uning vazni hozir 55 kilogram. Kayfa tazidu vaznaha? Qanday qilib vaznini yanayam oshirish mumkin? Tazidu oshirmoq degani. Kayfa qanday? Vaznaha vaznini. Yajibu an yasila vaznuha ila 70 kaylan. Yajibu an degani shart. Yasila yetkazish. Vaznuha vaznini ila 70 70 kaylan 70 kilogram. U vaznini 70 kilogramga chiqarishi kerak. Havaltu Zainabu va havaltu valakinnaha lam tanjah. Havala havalat harakat qilmoq degani. Havalat Zainabu va havalat degan Zainab yana va yana harakat qildi, valakinnaha lekin u lam tanjah. Erishmadi. Tan najaha erishmoq, ya'ni nima desa bo'ladi, muvaffaqiyat qozonmoq, lekin eplan chiqolmadi. Ahastu Zainabu tatanawalu katiran min at-ta'am. Ahoza fe'li mudori bilan kelsa, ni boshlamoq bo'lib kelib, o'zbek tilidagi ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasiga to'g'ri keladi. Zainab ovqatdan ko'p yeyishni boshladi. تأكلوا اللحم والخبز والبيض والأرز والجبن والعسل والحلوى والمربى وتشرب الحليب وعصير الفواكه. تأكل يي و يدا يعني قزبلة سينا بيدا اللحم جوش خبز نان بيض تخم أرز جروج جبن بشلاق عسل عسل حلوى خلوى مربى مربى وتشرب إتشاد حليب سد va asira sharbat favakih asira favakih degan meva sharbat. Demak Zainab go'sht, non, tuxum, guruch, pishloq, asal, holva, murabbo yeydi, sut va meva sharbati ichadi. Lam tumaris Zainab riyadata va rahma zalika zalatna hayfatan. Mada taf'al? أكلت كثيرا وشربت كثيرا ولكنها ظلت نحيفة. لم إنكار بلدر لم تمارس يعني أو سبورت بلان شغلا ميدا. لم تمارس ما رأس شغلا مخ ما شغل بالمخ يعني أنا بير رياضة سوزكي يعني رياضة سبورت يعني سينب سبورت بلان شغلا ميدا ورغم ذلك وبندن تشقار شنجا قرمستان يعني لما جا قرمستان ديسا rog'm zalika shunga qaramay degani go'sht yeydi, pishloq yeydi, turli xil ovqatlarni yeydi, sport bilan shug'ullanmaydi. Shunga qaramaydim. Zollat, zollat nahifatan. Zolla qolmoq degani. Nahifatan ozg'inligicha qolmoqda. Mada taf'al? Nima qilsin? Akalat kathiran, ko'p yeydi va sharibat kathiran, ko'p ichadi va lekin nahazollat nahifatan. Va lekin u hamon shu ozg'inligicha qolgan. تختلف مشكلة مريم عن مشكلة زينب. تختلف عن degani dan farq qilmoq. Maryamning muammosi Zainabning muammosidan farq qiladi. Fa Maryam saminatun jiddan va turidu an takuna nahifatan. Maryam juda ham semiz va u oson bo'lishni xohlaydi. Vaznuha an 90 kaylan. Uning vazni hozir 90 kilo. Kayfa yanqusu vaznuha? Qanday qilib vaznini kamaytirish mumkin? Yajib an yasila vaznuha ila 70 kaylan. U vaznini 70 kiloga tushirish kerak. Tarokat Maryamu sukkariyatu nashawiyatu mama va ma rasati riyatata shahran. Taroka tark qilmoq, sukkariyat shakarli narsalar, ya'ni nima desa bo'ladi? Shirinliklar bor, sukkariyat. Nashaviyat nima desa, oqsili ko'p mahsulotlar. Adashmasam shunday tarjimasi. Ma'rosa yana shug'ullanmoq, ma'rosa teriyatoti sport bilan shug'ullanmoq. Bir oy sport bilan shug'ullandi. Bir oy sport bilan shug'ullandi, shirinlik va oqsilga boy narsalarni yeyishni bas qildi. Lam tastati'a Maryamu. Maryam harakat qilmadi. Fahiya tuhibbul akla. Hiya
U tuhibbu yaxshi ko'radi al-akla yeyishni. U yeyishni yaxshi ko'radi. Ahozat Maryamu ta'kulu kathiran. Maryam ahoza boshlamoq ta'kulu yemoq kathiran ko'p. Maryam ko'p yeyishni boshladi. Fazada vaznuha vazni oshdi. Valam yanqus. Fazada zada oshdi degani vaznuha vazni oshdi. Valam yanqus. Lekin ozmadi. Masalan endi matn tarjimasi tugadi. Yangi so'zlarni bildik. Tahlil qanday qilinadi desangiz, e'tibor bering. Agar xato va kamchilikka yo'l qo'ysam, aybga buyurmaysiz. Hali e'rob mavzusini endi o'rganishni boshladim. Zaynab mubtada marfo va harfu atf Maryam ma'tuf sadiqatani va Maryamu val jumlatu fi mahalli raf mubtada'sani sadiqatani khabaru mubtada marfu bi alif tarzida aytib e'roblashimiz mumkin. Ya'ni Zaynab gapning egasi mubtada va harf atf ya'ni bog'lovchi harf Maryam ma'tuf va'ga bog'langan va Maryam birgalikda mahallan ya'ni mahallan rofda bosh kelishlikda bo'lib mubtadaning ikkinchisi ikki mubtado borligi uchun unga bog'langan fe'l ya'ni mubtada ikkilikda turdi deya ikkilik sonda kelgan va ikkilikning hosil bo'lishi mana bu ani qo'shimchasining qo'shilishi bilan zohir bo'lmoqda. Sadiqatani va bu bosh kelishda marfo ya'ni marfoning yuzaga chiqishiga alif sabab bo'lmadi. Ya'ni alif sabab marfo bo'lgan. Birlikdagi otlar domma sabab marfo bo'ladi, ya'ni domma sabab bosh kelishga keladi. Ikkilikdagi otlar alif sabab bosh kelishga keladi. Ana endi tatashabahani bo'lsa fi'lu mudori marfo bil alif li'annaha musanna bu ham li'annaha musanna ikkilik tatashabahani mudori fe'li hozirgi kelasi zamon fe'li ikkilik sonda muannas g'oyib ikkilikda turibdi ya'ni muannas ayol jinsida ikkilik sonda va g'oyib ya'ni uchinchi shaxs muannas ikkilik sonda turibdi va buning marfo bo'lishining sababi alifning zohir bo'lishi fi harfi jar ashya'a ismi majrur kathiratin na'at ya'ni sifat fi jar qiluvchi harf ashya'a fi'ga nisbatan ismi majrur bo'ladi bu nega alif fatha bilan ifodalanyapti desangiz, ikkilik sonlarning jar holati fatha bilan zohir bo'ladi. Kathiratin nima desa bu sifat deymiz. Xuddi mana shunaqa tahlil qilish orqali arab tilidagi grammatikamizni mustahkamlab olishimiz mumkin. Bunga yordam beruvchi kitoblardan sizga tavsiya qilaman. Mabdaul qiroatni YouTube kanalida, YouTube platformasida e'roblangan versiyasi bor. Kitobida ham mana shu berilgan QR kodni skaner qilish orqali topishingiz mumkin. Va bundan tashqari Dadxon degan kitob bor o'zbek tilida, shu e'roblangan har bir gapni birma-bir tahlil qilgan. E'robdan o'zi nima foyda desangiz, e'rob sizga gapni yoki matnni harakatsiz o'qishingizga ko'mak beradi. Shu sababdan e'robni o'rganishingiz tavsiya qilaman. Biz matnlar tahlilida e'rob qoidasiga to'xtalib o'tiramiz. Buguncha shunchaki misol keltirdik. Biz matnlar tahlil qilishda shunchaki tarjimasi, ma'nosini aytib o'tib ketish bilan kifoyalanamiz, xolos. Bu matnlarni ko'rish uchun sizda albatta ma'lum bir hisobda arab tili darajangiz, bilimingiz yetarli bo'lishi kerak. Endi mashqlarni qilamiz. Ishlaymiz. Sodiqatani tatashabbahani va taxtalifani.
ikki dugona o'xshashadi va farq qilishadi. To'g'rimi, xatomi? Sovi bo'lsa to'g'ri, xato bo'lsa xato bo'ladi. Bu demak sahih to'g'ri. Turidu Zaynabu an yanqusa vaznuha. Zaynab vaznini kamaytirishni xohlaydi. O'zi aslida vaznda Maryam kamaytirmoqchi edi. Demak bu xato. Xato deb chizib qo'yamiz. Akaltu Zaynabu va sharibat katiran va zallat nahifatan. Zaynab yedi, ichdi ko'p, lekin ozg'inligicha qoldi. To'g'ri, sahih bu. Maryam turidu an takuna saminatan. Maryam semiz bo'lishni xohladi. Hada xato. Bu xato. Lianna Maryamu turidu an tanqusal vazna. Chunki Maryam vaznini kamaytirishni xohladi. Zada vaznu Zaynaba va naqasa vaznu Maryama. Zaynabning vazni oshdi, Maryamning vazni kamaydi. To'g'rimi yoki xato desa, bu xato. Chunki ikkalasi ham o'zgarish bo'lmadi. Endi mana bu yerda tadrib ajib bi ixtisori amma yali debdi. Quyidagi kelgan savollarga javob bering. Mada turidu Zaynabu? Javob bersak eshitamiz. Zaynabu turidu an tazidu vaznaha. Mada turidu Maryamu? Turidu Maryamu an yakuna nahifatan. An takuna nahifatan. Ma vaznu Zaynaba va ma vaznu Maryama? Vaznu Zaynaba al-an 55 kaylan va ma vaznu Maryama? Vaznu Maryama al-an 90 kaylan. Mada fa'alat Zaynabu li yazida vaznuha? Zaynabu akalat kathiran sharibat kathiran li tazida vaznuha. Mada fa'alat Maryamu li yanqusa vaznuha? Maryamu marasat riyadata va tarakat sukkariyat va nashaviyat li yanqusa vaznuha. Mana shu javobi bo'ladi. O'zbek tilida aytib o'tirmadik. Sababi javobni o'zbekcha berayotgan bo'lsak, Zaynab nimani xohladi? Zaynab ozishni xohladi. Maryam Zaynab semirishni xohladi. Maryam ozishni xohladi. Zaynabning vazni 55 kg, Maryamning vazni 90 kg. Zaynab ozi semirish uchun ko'p yedi, ko'p ichdi, lekin ozg'inligicha qoldi. Maryam ozish uchun sukkariyat va nashaviyatdan voz kechdi. Sport bilan shug'ullanmadi, lekin semizgacha qoldi. Mana shu narsalarni aytib o'tish kerak edi. Endi keyingi mashqqa qaraymiz. Mufradat kelibdi. Mufradat. Bu yerda sil baynal fi'lil va ismil munosib thumma ist'mal kalimatayn fi jumlatin min insha'ika. Ya'ni o'ziga mos so'zni topib, shuni ishtirokda gap tuzishimiz kerak ekan. Masalan, yaskunu yashaydi. Bayt, vazn, riyodat, jamiat. Yadrusul jamiata deymiz. Universitetda ta'lim olish. Yumarisu riyata, sport bilan shug'ullanish. Yazidu vazna, vaznni oshirish. Yatanavvali taom, ovqatni iste'mol qilish. Yaskunul bayt. Yaskunu bayti, yaskunu bayta bo'lsa, uyda yashash bo'ladi. Demak, shularni ishtirokida gap tuzishimiz kerak. Buni mustaqil o'zingiz bajarishingizni tavsiya qilib qolaman. Tadrib to'g'ri kalimati sunduq tahta al-fi'li al-munasib kama fil misal. Ya'kulu yashrabu. Ya'ni yeyiladigan va ichiladigan narsalar bo'lib chiqishimiz kerak ekan. So'zlarni shunchaki o'zbekchasini aytamiz. Mashqni bajarish esa o'zingizga. Xubz non, shay. Shay choy, halva, xolva, qahva. Qahva, asal, asal. Fakiha meva, samak baliq, lahm go'sht, halib sut, asir sharbat. Shunday qilib bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Lannahiya alohida bir mavzu. Buni kelgusi darsda sizlar bilan birgalikda inshaalloh o'tamiz. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Agar video dars asosida qandaydir bir kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lsak, oldindan uzr so'rayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.